O'rtoq. Havas qildim lekin, от души. Zo'r mashina olibsan. Yaxshi kuningga hayda. Rahmat. Sen ham molga o'xshab kibrlanmasang, bundan zo'rini olasan, o'rtoq. I, jonka o'rtoq. Ovlamsan, ha? Qayerga ekan yaxshi qiz? Assalomu alaykum, Ekobozorga. O'tiring. Qancha bo'ladi? Berarsiz. Mayli. Ekobozor? Ekoda nima ishingiz bor, yaxshi qiz? Продукты qilishim kerak edi. Ja, Chilonzordan Ekoga borib продукты qilish uzoqroq emasmi, boshliq? Mashinangiz benzin yetmay qoladimi deyman benzin. Sen qisib ket. Ha, otangiz puliga yegan, haydang, onasini emsin, ey. Pul ekan u. Ismingiz nima, yaxshi qiz? Shohsanam. Maniki Ruslan. Meniki Nodir. Ruslan. Chiroyli ism ekan. Bu mani ishchim. Xizmatkorim. Bilinib turibdi. Men o'zi taksist emasman. Bizneslarim bor. Tushunarli. Bekorchi vaqtimda taksi urib turaman. Achgan o'qatyapman shekilli boshlig'i, ko'nglim yomon ham aynayapti boshlig'im. Bardachokdan vlajni ol. Bardachogimdanmi? Mashinani bardachogidan. Ana, yetib ham keldik, Shohsanamxon. Rahmat. Nomerimni yozib olasizmi? Mayli, ayting. O'zi qancha bo'ldi? Ye, puli shart emasmi, do'st? Shart emas. Nimaga shart emas? Menga shart. Mashina kimniki? Enangni yerinikimi, ha? Menikimi mashina? Nechta benzin yedi? Benzinini ham qoplamaydi hozir, shart emas degani. Ha, Nodir qanasim ekan? Meniki mashina. Qanasim ekan? Yaxshi. Ruslan edi-yu. Abe, asam buzilyapti basharasiga qarasam. Pulni aber, qo'l taniydi. Bor, aber, aber, aber. Qatma menga. Haraming chiqaraman, qatma. To'rtta soqani bo'q soqaling nima qilmoqchisan, ha? Krasavchik. O'zingni bosib olgin, tushundingmi? Birovning mashinasiga kibr qilasan. Tush! Sen ham qachon bo'lmay o'l, tush! Asabni buzsa, aber. Haramini chiqarib yuboraman, aber, aber bu. Qatma menga, aber bu. Qaytib ko'zimga ko'rinmaskin bu.